Assalomu alaykum hammaga. Bugun yaqinda boshlagan yangi rubrikamiz har oy nima ishlar qilganim, o'qishimda, ishlarimda, o'sha shaxsiy rivojlanish, qanaqa kitoblar o'qiganim, umuman bir oy davomida qilgan ishlarim haqida o'sha olib boradigan video loyiha. Bugun fevral oyi haqida gaplashamiz. Fevralda nimalar qildim va har bitta punkt bo'yicha qilgan ishlarimni tushuntirib ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Birinchi gaplashmoqchi bo'lgan narsam bu universitetim haqida o'qish deyotgan jarayonlar. O'sha rasmiy tarzda fevral oyini oxirida semestr tugagan, hamma fanlarimiz tugagan, lekin topshiradigan ishlar o'sha fevral mart oyiga to'g'ri keladi. Ikkita fanni topshirdim, o'sha prezentatsiyasini topshirdim va boshqa yakun ishlarini topshirib yopdim. Garden Heritage va Contemporary Concerns degan fanlarni yopdim. Qolgan yana ikkita fanimni o'sha mart oyida topshiradigan kunlari bor, o'sha mart oyida topshirishim kerak. Bundan tashqari yangi kelayotgan semestrda o'sha aprel oyida men diplom ishini boshlashim kerak. Uning uchun o'sha ikkita diplom rahbar tanlashim kerak edi. But I think we have a good argument because now I have 3 second supervisions. And with you I would have 3 first supervisions. Send me your application form. Va o'sha formasini to'ldirib, qo'llan qo'ydirib, o'sha portalga joylab, ulardan ruxsat olishi uchun kerak. O'sha narsadan qildim. O'sha fevral oyining oxirida o'sha sayohatda yurganimizda ham o'sha diplom rahbarini tanlagandan keyin qo'llan qo'ydirib, kompyuterimni o'zim bilan olib ketib, o'sha yerda xulas hal qildim. Bugun mehmonxonaga voqliroq aytuvdim, sababi o'sha diplom ishimdagi chala joylari bor edi. O'sha mavzuni tasdiqlatib, platformaga yuklashim kerak. Qolgan bolalar o'sha Rimda aylanayotgandi. Bundan tashqari yaxshi ham voqli kelganim. Shu ko'chada yomg'ir boshlandi. O'sha Rimda yomg'ir ko'rsatgandi o'z oxirgi kunlarida sayohatimizda. To'ldirib topshirib qo'ydim, hozir javob kutyapman va undan tashqari mart oyida ya'ni ikkita fanimni yopishim kerak. Keyingi bo'lim haqida gaplashadigan bo'lsak, Germaniyadagi yangiliklar haqida nimalar o'zgardi bir oy davomida. Birinchi aytmoqchi bo'lgan narsam, strayklar haligacha davom etyapti. O'sha jamoat transport tizimlari, avtobus, tramvaylar ba'zi kunlarda ishlamay qolyapti. O'sha poyezdlar ish tashlash haligacha e'lon qilib, o'sha oyligini oshirish, bonus qo'shib berish, ish soatlarini kamaytirish, ta'til kunlarini ko'paytirish va hokazo shu narsalarni qo'ygan. Shu narsalar haligacha davom etyapti. Haftada 1 yoki 2 marta o'sha transportlar yurmay qolyapti. Juda ko'p qiyinchilik tug'diryapti bizga ham. Bir kun ishga borganimizda oddiy 30 minutda qaytadigan yo'limizga biz poyezdimiz bo'lmagani uchun avtobuslarni peresadkalar qilib kelgunimizcha 2 soat ketib qoldi, juda qiyin. O'shaning uchun tezroq o'sha narsani ularni shartlarini qabul qilib, o'sha yon bosib, ularni qondirishsa yaxshi bo'lardi. Bu narsa to'xtasa juda yaxshi bo'lardi, chunki bizga juda ko'p qiyinchilik tug'diryapti. Ikkinchi katta yangilik, o'sha Germaniyada ham bilsanglar dunyoda 4 kunlik ishga o'tish eksperimenti bor. New Zealandiyada adashmasam bu narsa qo'llangandi. O'sha narsani Germaniyada ham qilishmoqchi, 4 kunlik ish eksperimentini boshlashgan. 10 yoki 15 ta kompaniya shu narsani sinov muddatiga qo'ygan. 2 xil yo'li bor. O'sha oldin 5 kun ishlashgan bo'lsa, o'sha narsani 4 kun ishlashadi va 4 kun davomida hech qanaqa soat, o'sha 8 soat ishlaydi, oyligi o'zgarmaydi, o'sha narsa davom etaveradi. 6 oy davomida eksperiment qilib, keyin agar ish nima o'zgarmasa, sifat o'sha qolsa, o'sha narsani hamma Germaniyada qo'llash mumkin. Ikkinchi usulini o'sha belgiyskiy usul deyishadi, adashmasam. 4 kunlik ish kuniga o'tishyapti, lekin ishchi soatini ko'paytirishyapti. 8 soat emas, 4 kun davomida 10 soatda ishlab, 10 soatdan ishlab, keyin o'sha 4 kunligiga o'tib, agar o'shunda ham sifat, o'sha odamlar charchamasa, norozichiliklar bo'lmasa, yo bu eksperiment qaysi biri yaxshiroq bo'lsa, o'shani qabul qilishmoqchi. Bu endi eksperiment davomida sanoqli kompaniyalarda qo'llanyapti, o'shaning uchun ko'ramiz. Balki keyingi yil butun Germaniyada hamma ishchi anaqalar shu 4 kunlik sistemaga o'tadi. Keyingi bo'limga o'tadigan bo'lsak, shu mana sevimli bo'limim, kitoblar, o'qigan kitoblarim haqida. Fevral oyida juda ko'p kitob o'qolmadim, faqatgina 2 ta kitob o'qiman. U texnikasiga 1 ta kitob o'qidim. Bitta mana mana bu kitobni o'qib tugatdim. Kichkina kitob The Art of Self-Directed Learning. Shu o'rganishni qanday qilib to'g'ri, qanday qilib samarali o'rganishni o'rgatuvchi kitob. Juda zo'r kitob, kichkina, sodda yozilgan bo'lsa ham juda zo'r g'oyalar bergan. Buni ham xudo xolisa obzorini qilaman. Va Elon Musk o'sha katta kitob bordi, yangi chiqqan biografiyasi, noyabrda chiqqan 2023-da o'shani 400 betini o'qidim, adashmasam, va sayohatga ketganda mana ham kichkina kitobni olib, o'sha yerda o'qib tugatdim. 1.5 ta kitob o'qidim desa ham bo'ladi. Ko'p kitob o'qishga unaqa vaqtim bo'lmadi. O'sha mana bu Elon Musk kitobi ham katta bo'lgani uchun o'sha 2-3 ta kitob o'rnini bosordi desa ham bo'ladi. Keyingi bo'lim haqida gaplashadigan bo'lsak, sayohat bo'limi o'zim yaxshi ko'radigan bo'limlardan biri.
boshqa Germaniyaning shaharlariga bormadim, lekin o'sha Rim shahriga, Italiyaning Rim shahriga borib 5 kun Rimda sayohat qildim. 23-fevraldan 28-fevralgacha o'sha 4-4 ta borib, o'sha yerda dam olib, Kolizeyga kirdik, boshqa joylarga, Vatikanga bordik. Xullas, mazza qilib dam oldik. Mehmonxonamiz ham juda zo'r edi. Camping Town, o'sha kichkina konteynerlardan qurilgan uylardan alohida uy oldik. Xullas, mazza qildik. Italiyaga bileti 23 yil dekabr oyida 30 evroga olgandik. Mehmonxonani ham yanvar oyida olib qo'ygandik. O'sha 67 evrodan odam boshiga tushdi. Xullas, hamma narsa arzon bo'ldi. Umumiy hisobda adashmasam 200 evro ishlatdik. Lekin hamma o'sha muzeylarga, boshqa joylarga, yeb ichish hamma narsa zo'r bo'ldi. Buni ham videosi chiqadi, xudo xolisa. O'sha video olganman, uni montaj qilib chiqarguncha shu YouTube kanalda chiqadi. O'sha mana bu yerdan ko'rayotgan bo'lsanglar, o'sha ringdan kichkina souvenir, gladiator. Coming. Eggs are yours? Eggs. Totally. I mean, burn. Keyingi bo'lim YouTube haqida gaplashadigan bo'lsa, YouTube'da adashmasam juda ko'p video chiqarmadim. Birinchi chiqargan fevral oyidagi videosida uyga pul yuborish haqida, atom odatlar kitobi, yanvar oyini o'sha xuddi shuni yanvar oyidagi atchoti, Luke Belmar bilan o'sha fikrlari, dunyoqarashi haqidagi videosi va bitta short video chiqarma kitob haqida. 1 2 3 4 to'rtta video yaxshi rezultat, chunki mart oyida adashmasam ko'p video chiqara olmayman. Lekin shu 4 video, bitta short video chiqaraman. Shu narsalar bo'ldi. Undan ham ko'p o'zi chiqarsam bo'lardi, bilmadim. Keyingi bo'lim haqida gaplashadigan bo'lsak, bu sport va sog'liq bo'limi. O'sha zalga har kuni chiqdim. O'sha 23 fevralgacha 10 marta sport zalga chiqdim o'qishimizdagi. Suzishga 6 kun bordim, 8 kun borish reja qo'ydim, 2 kun nimagadir tashab qo'ydim. Va o'sha eng muhim manaqalardan o'zimga reja qo'yganim 98 kilogacha tushish, 99 100 kilo bo'lsam 2 kilo yozish, har oy 2.5-2 kilo yozish reja qilib qo'yganman. O'shaning uchun sayohatga ketishdan oldin o'sha 97.9, 97.5 shunaqa chiqdim va sayohatda ham unaqa vesi yig'madim, o'sha ishi bo'ldi. Kelganimdan keyin ham o'sha 97 kilo bo'ldim. Juda yaxshi rezultat bo'ldi. O'sha 2 kilo, 2.5 kilo yozdim. Keyingi bo'lim shaxsiy rivojlanish haqida nimalarni o'rgandim, qanaqa yangi qobiliyat, yangi narsalarni o'rganganim haqida. Birinchi bo'lib o'sha fevral oyini boshida Stranger Things degan serialni o'sha ko'rib o'tdim, nemis tilida o'tgan oy ham aytgandim. O'shani 4-chi sezonini ko'rib tugatib qo'ydim, 5-chi sezoni ham chiqarkan. Menga juda yoqdi o'sha nemis tilida ko'rib. Har bitta seriyasi o'sha 1.5-2 soat bo'lgani uchun ham o'sha har kuni ko'rganim juda katta foyda berdi. O'sha nemis tilida ko'rib tugatdim. Undan keyingisi Green Book degan kino, 2018-yilda chiqqan juda zo'r kino, o'sha real hayotiy voqealarga asoslangan kitob. Bitta qora tanli inson haqida, muzikachi inson haqida o'sha kinoni ko'rdim, maslahat beraman, juda zo'r kino ekan, menga juda yoqdi. Undan keyin o'sha sayohatga borganimizda Italiya Rimga yangi ilovani ishlatib ko'rdik, o'sha onlayn bilet olib ko'rdik, Pantheonga kirishdi yoki boshqa joylarga kirishdi. Get Your Guide yoki TickPoets degan ilovani ishlatib ko'rdik. O'sha ilovalardan siz oldindan xohlagan kuningizga o'sha bilet olib, muzeylarga, boshqa joylarga o'chirtsiz kirib ketish imkoniyati bo'ladi. O'sha berilgan vaqtga borasiz, kirib ketaverasiz. Lekin u narsani minusi ham bor ekan. O'sha biz borganimizdan keyin bildik, misol uchun Pantheonga kirish uchun 5 euro bo'lsa, biz ilovadan 8 euroga oldik va undan tashqari o'sha borgandan keyin 10 minut oldin bitta inson bilan ko'rishib, u bizga tashlab berish kerak bo'lgan, xullas jay zo'r narsa emas ekan. O'sha undan ko'ra vaqtliroq ertalab chiqib, o'sha yerda yarim soat, 1 soat o'chirib turib 5 euroga olib ketganimiz menimcha yaxshi bo'ldi. Kolizeyda ham xuddi shunaqa bo'ldi. Misol bilet olgandik 36 euroga, Kolizey yonidagi ikkita yana tarixiy joylarga bilet olgandik 36 euroga. Bu biletimiz admin bo'ldi va ertasi kuni vaqtliroq borib o'sha o'chirtdi, bir yarim soat yoki 40 minut turdik, bilet oldik, to'g'ri yana 1 soat keyin kutdik, atrofda aylanguncha 1 soat o'tib ketdi va 22, xuddi o'sha 36 euroga olgan biletimizni 22 euroga oldik, 14 euroga arzonga oldik. O'shaning uchun bu ilovalardan ham juda katta foydasi bo'lmasa ham, lekin bu o'sha tajriba, o'sha shunaqa ilovalarni ishlatish, shunaqa narsa bo'lishi, o'rtada turuvchi ilovalar o'sha qancha foyda ko'rish kerakligi, shu narsalarni o'rgandik. Oxirgi bo'lim haqida gaplashadigan bo'lsak, bu o'sha moliya bo'limi, pullar haqida necha pul topganim, necha pul ishlatganim. Fevral oyida 5 kun ishladim. Oxirgi 1 hafta o'sha sayohatda bo'lganim uchun ham ishchi kunlarim qanaqadir qisqardi desa ham bo'ladi. O'sha kunlari ketmasdan ishlasam ham bo'lardi. Xullas, fevral oyi 5 kun to'liq ishladim, 500 euro tushadi degani, rasxodim fevral oyida 800 euro bo'ldi, ozgina oshdi va sayohatga o'sha biletlarni mehmonxonadan oldindan olganim uchun sayohatda adashmasam 200 euro ishladim.
Xullas yana fevral oyi yana minus 300 evroga tushdim. Sababi o'sha bir oyda o'zimni rasxatlarimni qoplash uchun 800 evro ishlab topishim kerak, 8 kun ishlashim kerak. Bu narsa bo'lmadi. O'shaning uchun keyingi oylarda mart, aprel, may oylarida ko'proq ishlab, o'sha qolib ketgan narsalarni to'ldirib qo'yib, o'sha yopib qo'yishga harakat qilish kerak. Fevral oyini hisobotlari shundan iborat edi. O'sha fevralda sayohatga chiqdik, shu narsalar bo'ldi, o'qishimni topshirdim, diplomimni yarisa berdim. Ko'p narsalar bo'ldi, juda yaxshi qiziq o'tdi desa ham bo'ladi. Keyingi oy, o'sha mart oyida ham asosiy o'qishimni yopishim kerak, boshqa fokus qaratadigan narsalarim bor. O'shanga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr-salomat bo'ling.